Manga qara, ertaga ertalab hayit namozidan keyin tarqataverasan, tushunarlimi? Mumkinmi? Ha, Shuhrat akam, Rustam akam, Hoji akamga ham alohida sovg'a qilib qo'ygan. Xo'p. Bo'pti, bo'pti, xo'p. Yaxshimisan? Kel, o'rtoq. Xo'sh. Oho, kimga bunaqa harakat, shuncha pulni? Bilasan-u, nozik hamkorlarim bor. Ozgina e'tibor qilmasang, xafa bo'lib qolishadi. Man ham senga shu hamkorlarni qatoriga qo'shiladigan kattaroq bir hamkor topib keluvdim. O, yaxshi-ku. Zo'r, barakali hamkor. Birni berasan, mingni olasan. Bir og'iz aytuvdim, xursand bo'lib ketganidan birga keldim man bilan. I Voy, Chaqir, nima u, esing joyidami, Chaqir? Voy, nima qilib o'tiribsan? Mani hech kim bezovta qilmasin. Alisher! Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kel, opa. Ko'rish. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'rtog'im bir hayitga hazil qilibdi-da, sanga ham ataganim bor. Hozir. Ma, bu sanga. Hayitlik. Xo'roz qandmi, bu narsa olarsan. Rahmat. Tanish. Alisher. Yaxshi, yaxshi. Otasidan erta judo bo'lgan. Onasi, keyin kichkina ukasi bor. To'g'risi, rostakasi muhtoj. Sharoitingni bilganim uchun begona bo'lmasin deb, savobga sherik qilay deb oldinga olib keluvdim. Ho, anu eshikni ko'ryapsanmi? Xo'p, O'sha eshikni oldiga mana bunga o'xshagan yetimlardan nechta kelishini bilasanmi bir kunda? Alisher. Tashqarida kutib turgin, men hozir chiqaman, xo'p? Xo'p. Nima, men endi hamma yetimlarni otalik qolaman deb va'da qilganmanmi? Man bu ishlarni boru, ertaga qaytadi, foydasi bor deb qo'yapman. Lekin bularning qaytishi sani ishingga bog'liq. Bir kun kelib ishing tugasa, hamkorliging ham tugaydi. Hech kimga aylanasan. Hammasi manfaat uchun. Bu bolaga bir marta yordam bersang, bu dunyoda ham, kerak bo'lsa o'lganingdan keyin ham savobi kelib turadi. Bu kafolatlangan. Sababi yetimni boshini silagan bo'lasan. Bilasanmi, o'rtoq? Ishim juda ham ko'p. Bo'ladigan gapdan bo'lsa gaplashaylik. Bo'lmasa ketaver. Mayli. Ertaga restoranga joy etib qo'yganman, keyin. Bu ro'zg'or. Ozgina bo'lsa ham olib kir. Bu bo'lsa ukangga. Buni ham olib qo'y. Oyingga berasan. Bugun o'zimcha do'stimga dars beraman deb sani olib borgandim. Aslida senga dars berib qo'yibman. Bilasanmi? Bir kun kelib sen ham shunaqa obro'li, boy inson bo'lasan. Men bunga ishonaman. Lekin iltimos qilib so'rayman. Saxiy boy bo'l.